Sen şu o'lgur ya. Hamma yeyapti-yu, dada. O'zi hozir ayron ichdi. Do'chadan keyin hojatxonaga admin bo'lasan. Dada, ana mashinangizni mindim-da. Ne streshga chiqib qopman. Ne mashina dish, bam, pishdi mashina. Sen bola yomon zarar ko'randa bo'lsandi. Mashina qani? Metalonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada benzinga o'tiribman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan. Maytaqcha kiyadigan shuni. Shu bolamni oxiri o'liksa qo'yaveraman-de. Bolxonada benzin bor. Dada hojatga kirib, yigitni bitta yaqindim. Haligi benzin bor edi-yu, yo'lga ketib qoldi.